Assalomu alaykum. Kanalimizda UFC'ga qiziqadigan hakalarimiz Mahmud Murodov qachon va kimga qarshi oktagonga chiqishi ma'lum bo'ldi. O'zbekistonlik UFC jangchisi Mahmud Murodov navbatdagi jangini qachon va kimga qarshi o'tkazishi ma'lum bo'ldi. Mahmud Murodov UFC'dagi 3-chi jangini Kristof Jotkaga qarshi o'tkazadi. Bahs 18 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Eslatib o'tamiz, hamyurtimiz Mahmud Murodov UFC'da bugunga qadar 2 ta jang o'tkazib, har ikkisida ham g'alaba qozongan. Ma'lumot uchun Kristof UFC'da 12 ta bahsda ishtirok etib, 8 tasida g'alaba qozongan. 4 ta jangda imkoniyatni boy bergan. Shumbola TV kanalining aka va ukalari nima deb o'ylaysizlar? Mahmud Murodov va Kristofning jangi nechinchi raundda yakuniga yetadi? Barcha izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Ay yurtdoshlar, nima bo'lganda ham Mahmud Murodovga omad tilagan holda biz videolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, oshigan qo'llaringizni bir dona like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kelgusi videoliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlar. Mana sizlarga va'da qilingan Lacetti rozigrishini boshladik. Bizning rozigrishimizda 5 ta sovrin qo'yilgan. 1000 rubl evaziga 5-alasidan birini siz yutib olishingiz mumkin. Birinchi sovrinimiz Lacetti bo'ladi, ikkinchi sovrinimiz xolodilnik, uchinchi sovrinimiz kir mashina, to'rtinchi sovrinimiz esa televizor va oxirgisi telefon Samsung A10 bo'ladi. 1000 rubl evaziga shularning birini egasi bo'lishingiz mumkin. Bu o'yinda qanday ishtirok etaman deyishingiz mumkin. Bu o'yinda ishtirok etish uchun mana siz bir bank kartalarimizga 1000 rubl yuborasiz. Chekini mana shunday holda mana shu WhatsApp raqamimizga yuborasiz va sizni nomeringizni biz kechini 5 soat ichiga yuboramiz. Va biletlarimiz bugun tugasa ertaga o'yinni o'tkazib yuboramiz. Shuning uchun shoshiling, biletlarimiz cheklangan. 1000 rubl evaziga mana shunday Lacetti'ni egasi bo'lishingiz mumkin. O'z omadingizni sinab ko'ring. Bizda hammasi chesnik bo'ladi. Bo'lmasa sizlarga ko'p gapirmasdan qisqacha Lacetti haqida tanishtirib o'tsam, bu Lacetti 2010-yil bo'lib bitta xazayn mingan, 150 ming kilometr yurgan, birorta joyida petno kraska degan narsa yo'q. Umuman rasxoti yo'q mashina. O'zim uchun, o'zimning mashinam bu. O'zim uchun taxlaganman bu mashinani. Shuni olasiz, bir 3 turil qo'lingizga tegmay faqat moyni almashtirib minib yurishingiz kerak bo'ladi. Agar siz musofirda bo'lsangiz, qanday garantiya bo'ladi bu o'yinda? Qanday chesnislik bo'ladi desangiz, agar siz musofirda bo'lsangiz, O'zbekistonda bilsangiz, agar 15-avgustga qadar karantin e'lon qilingan, shu karantin qoidalariga rioya qilgan holda karantin tugagandan keyin bu rozigrishimizni biletlarim sotilgandan keyin boshlaymiz. O'sha rozigrishda bo'ladigan joyini aytaman. Siz agar musofirda bo'lsangiz, uydagilaringizda oila a'zolaringizni birortasini yuborsangiz, shu oila a'zolaringiz kelib ishtirok etishi mumkin. Agarda o'sha yerda o'zida mashinani yutug'i sizniki bo'lsa, sizni nomeringiz chiqsa, o'sha odam, o'sha dadangiz keladimi, akangiz keladimi, o'sha yerda o'ziga birdaniga mashinani oformlanib qilib olib ketish imkoniyatiga ega bo'ladi. Do'stlar, bizda hammasi chesnik bo'ladi. Xudo xohlasa Lacetti'niga siz bo'lishingiz mumkin. O'z omadingiz o'zingizning kistangizda. 1000 rubl evaziga mana shu toychoqni egasi bo'lishingiz mumkin. Ko'p gapirmasdan barcha ma'lumotlarni mana shu WhatsAppdan olishingiz mumkin. Shoshiling, biletlarimiz cheklangan. Qancha tez bilet sotilib ketsa, o'shancha tez o'yinimiz bo'ladi. Agarda 10 ta bilet olsangiz, bittasi siz uchun podarka bo'ladi. 11 ta bilet egasi bo'lasiz. Do'stlar, barcha ma'lumotlarni shu ko'p gapirmasdan mana shu WhatsApplardan olishingiz mumkin. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.